Bugun shahrimiz ko'chalari ilk bor maktab ostonasiga qadam bosayotgan bolajonlar va mazmunli yozgi ta'tildan so'ng bilim maskaniga oshiqayotgan o'quvchilar bilan gavjum. Ta'lim dargohlarida xavfsizlikni ta'minlash va jamoat tartibini saqlash maqsadida Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi hamda Milliy gvardiya xodimlari belgilangan hududlarda xizmat olib borishadi. Barcha maktablar va litseylarda biz bir bo'lsak yagona xalqmiz, birlashsak vatanmiz shiori ostida birinchi qo'ng'iroq chalindi. Ichki ishlar vazirligining 1-sonli Toshkent akademik litseyida ham bilimlar kuni tantanali ravishda o'tkazildi. Unda litsey o'quvchilari tomonidan sahnalashtirilgan teatr tomoshasi va musiqiy chiqishlar havola etildi. Shundan so'ng Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi faxriylari va bir guruh xodimlari akademik litsey o'quvchilarini yangi o'quv yili bilan tabriklab, ularga muvaffaqiyat tiladilar. Bu yil Ichki ishlar vazirligi qoshidagi 1-sonli akademik litseyga farzandim o'qishga qabul qilindi. Men bundan juda ham xursandman. Bizda oilaviy sulola shakllanib kelmoqda. Shu sababli bolalarimda ota-buvalari kabi vatanga xizmat qilish hissi juda kuchli bo'lgani uchun bolalarim shu kasbni tanlaganda men juda ham xursandman. Kelajakda vatanga astoydil, chin tildan xizmat qilishlarida tilakdoshman. An'anaviy ravishda 1-dars mustaqillik darslari bilan boshlandi. Unda yurtimizning shonli tarixi, mustaqillik yo'lida jonini fido qilgan jadid bobolarimizga to'xtalib, yangi O'zbekistonning kelajagi bugungi yoshlar qo'lida ekanligi aytib o'tildi. Buning uchun esa albatta yaxshi bilim olish, amaliy mashg'ulotlarda ko'nikmalarini shakllantirish lozimligi tushuntirildi. Bu kasbni otam shu kasbda bo'lganlar uchun ruhlanib tanlaganman. Bir yil oldin kirgandim. Bir yil mobaynida erishgan yutuqlarim bu IELTS'dan 6.5 ball olganim bo'ldi. Kelgusi yillardagi rejam bu Ichki ishlar vazirligi akademiyasiga topshirib, a'lo baholarda bitirib, ichki ishlar xodimi bo'lish va vatanimga sadoqat bilan xizmat qilish.